Assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan charchamaygina yuribsizlarmi? Doimo sog' salomat bo'lib, kayfiyatinglar joyidami, bo'lyaptimi, hammasi zo'rmi? Xullas bolalar, bugun sizlar bilan mana shu Games, ya'ni ko'rib turganinglardek Linebet kontorasida bir balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Linebetda ajoyib strategiyamiz bor, o'sha strategiya orqali bir balansni ko'tarishga harakat qilib ko'raman. Albatta bolalar, o'zinglar videolarimizni kuzatib boringlar. Videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like tugmasini bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolarimiz esa hali oldinda jigarlar. Bugun bo'lmasa mana shu bookmaker ko'rib turgan Linebet kontorasida Vampir kursi o'yinida bir qo'ldan kelgancha harakat qilib ko'ramiz. Qani bo'lmasa ketdi bolalar, boshladik. Davom etamiz yana. Ketdi 12 mingdan. Yaxshi boshlanishdan jekpotchilar bilan qarshi olyapti. Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. O, respin. Voy. Davom etamiz. Ketdi. Ko'taramiz bolalarni endi. Jekpotlardan berib yuborar endi. Respinmi? O, respin qoyil. Yaxshi. Zo'r berdi. Tushamiz bolalarni endi. Tushib davom etamiz. Ketdi. Normalniy boshlanishdan уже respinlar bilan boshlab beryapti. Qoyil, gapsiz bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz yana. Shu zo'r. Ketdi. Yaxshi, davom etamiz yana. Ko'taramiz bolalarni endi. 5 dan jekpotlar ham ber. 2 Yaxshi 17 million. Oy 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 zo'r berdi. Tushamiz, davom etamiz. Oralaringizda bolalar sizlarni bonusga qiziqadiganlar bo'ladigan bo'lsa, bonus olish uchun mana shu bookmaker Linebet kontorasidan yangi akkaunt ochasiz. Linebetdan yangitdan to'liq ro'yxatdan o'tib olasizlar. Va ro'yxatdan o'tayotgan paytda promokod degan joyga ekraninglarni bolalar tepa qismida ko'rinib turgan bizani официальный promokod legend 23 degan promokodni yozib qoldirasiz va hisobingizni to'ldirasiz va siz birinchi qilayotgan depozitingiz uchun 500 dollardan 1800 dollargacha bonus, undan tashqari haftaning har 3 kunida promoballar, promo keshbeklar, 30% gacha keshbek bonuslar berib boriladi. Albatta o'sha bonuslarni olib asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin do'stlar. Davom etamiz yana. Давай. Shuning uchun farqi yo'q. Любой kontora bo'ladi. Mana shu Linebet bo'ladimi, DBBet, 1win, Mosbet bo'ladimi? Qaysi bukmeker bo'lishidan qat'iy nazar Legend 23 promokodini yozib qoldirasiz va albatta birinchi qilayotgan depozitingiz uchun bonuslarni qo'lga kiritib olasiz, do'stlar. Davom etamiz yana. Go. Yana. Davom etamiz. Давай. Davom etamiz. Yana. Yutaramiz bolalar. 650 ming. Давай. Yana. Yaxshi jekpot bor, tushamiz. 5 mingdan. Bolalar, o'tinglar, shuning uchun любой kontoradan Legend 23 orqali albatta bonuslarni qo'lga kiritib olinglar. Agar sizga kupon, stavka, одиночка lar kerak bo'lsa, bizani Telegram kanaldan mutlaqo tekinga kuponlarni, stavkalarni olishingiz mumkin. Ya'ni bizada ba'zi kanallar ruchka kupon, stavkalar pulga sotilmaydi. Barcha kupon, stavkalarimiz Telegram kanaliga tekinga tashlab boriladi. Va mana shu videomizni kommentariyasida topa olmasanglar, kecha chiqqan videolar kommentariyasida Telegram kanal ссылка sini qoldirib ketamiz. Albatta o'tasizlar, Telegram kanaliga obuna bo'lib, shu kuponlarni, stavkalarni mutlaqo tekinga Telegram kanaldan olishingiz mumkin kupon, stavkalarni. Undan tashqari, agar sizga mana shu bookmaker, ya'ni Linebet, Melbet, DBBet, AdNxBet yoki WinWin, 3.8 Star, Megapari, xullas qaysi bookmakerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, dasturlar kanalidan olasizlar. Telegram kanalini ham, dasturlar kanalini ham ссылка sini kecha chiqqan videolar kommentariyasiga qoldirib ketamiz. Kecha chiqqan videolar kommentariyasidan o'tib Telegram kanaliga obuna bo'lasiz va Telegram kanalidan kuponlarni, dasturlar kanalimizdan esa любой bitta kontoralarni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini yuklab olishingiz mumkin, do'stlar. Davom etamiz. Давай. Yana. Davom etamiz. Yana. Yana. Ko'taramiz avval. Jekpotlardan ber. Давай, jekpot. Respirlardan yana ber. Yaxshi, bo'ldi, bo'ldi. Xullas, bolalar, videoni shu yerda yakunlaydigan bo'ldik. Yetadi bolalar, shu yerda videoni yakunlaymiz. O'tib Telegram kanaliga ham, dasturlar kanaliga ham albatta obuna bo'linglar. Keyingi videolarimizda esa ko'rishguncha xayr. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog', salomat bo'linglar. Hammaga omad bo'lsin.